Yurtimizda ilk bor 1,5 yoshli bolaning umurtqa pog'onasida murakkab operatsiya o'tkazildi. Traumatologiya ortopediya ilmiy tekshirish markaziga keldik. Bu yerga kelib doktorlar bilan ko'rishdik. Ular bizga Rossiyadan doktorlar kelishadi, birgalikda operatsiya qilamiz. Prezidentimiz tomonidan sharoitlar qilindi deb aytishdi. Xudo xohlasa yaxshi bo'ladi deyshti. Alhamdulillah, Allohga shukr. Operatsiyaga kirib chiqdik mana. O'g'limni reanimatsiyadan bo'limga olib tushdi. Uni hozirgi holati juda ham yaxshi. Oyoq qo'llarini asta-sekin bilan harakatlantiryapti. Doktorlarimizni aytishlari bo'yicha xudo xohlasa tez kunlarda oyoqqa turib ketadi. Buning uchun doktorlarga kattakon minnatdorchiligimni bildiraman. Prezidentimizga ham rahmat aytaman. Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazida yo'lga qo'yilayotgan innovatsion muolaja usullari ko'plab bemorlarning qisqa muddatda sog'ayib, oyoqqa turishiga xizmat qilmoqda. Bu yerda yiliga 3000 ga yaqin endoprotezlash, 3,5 mingdan ziyod artroskopik operatsiyalar o'tkazilyapti. O'z navbatida yangi davolash usullari o'zlashtirilib, hayotga tatbiq qilinmoqda. Xususan kuni kecha markazda bajarilgan noyob operatsiyalar soni yana bittaga ko'paydi. Bu yerda Nikolay Pirogov nomidagi Rossiya Milliy tadqiqot tibbiyot universiteti shifokorlari bilan hamkorlikda mamlakatimizda ilk bor 1 yoshu 4 oylik bolaning ortiqcha yarim tana umurtqasini olib tashlash jarrohlik amaliyoti o'tkazildi. Jajji bemor Muhammad Usmon Ibragimov 2021 yilda Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida tug'ilgan. Dunyoga kelganida umurtqa pog'onasida tug'ma anomaliya borligi aniqlangan. Ya'ni umurtqa pog'onasi ko'krak bel qismi sohasida qishiqlik, chap tomonda ko'krak qafasining bo'rtib chiqib qolishi kuzatilgan. Vaqtinchalik muolajalardan so'ng ota-onasi Respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markaziga murojaat qildi. Kerakli laborator va instrumental tekshiruvlardan so'ng Muhammad Usmonga umurtqa pog'onasi tug'ma rivojlanish anomaliyasi, umurtqa pog'onasi ko'krak bel qismi tug'ma skoliozi, ko'krak va bel qismi shakllanishi buzilishi, chap tomonlama VTH yarim umurtqasi tashxisi qo'yildi. Skoliotik deformatsiyani korrektsiyalash va endokorrektor bilan stabilizatsiya qilish operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tkazildi. 1 yosh 4 oylik bemorda o'tkazilgan jarrohlik amaliyotining afzallik tomoni shundan iboratki, bu ilgarilari bu bemorlarni o'sha yoshi katta bo'lsin yoki balog'at yoshi yetgandan keyin jarrohlik muolajalasi amaliyotini o'tkazamiz degan adabiyotlarda bo'yicha shunaqa narsa qilardik. Lekin hozirgi paytdagi dunyo ilmida, ortopediya ilmida o'sha dunyo miqyosidagi hozirgi amaliyotlarda buni erta yoshda, qancha erta amaliyotni o'tkazsak, bemorlarda shunchalik yaxshi natija olamiz. Oldinlar qanday bo'lgan? Balog'at yoshiga yetardi bemorlarimiz. Bemorlar yoshiga yetgan, katta yoshga bo'lgandan keyin umurtqa pog'onasining bu ko'krak qismiga, bo'yin qismiga va pastdan bel qismlargacha ikkilamchi o'zgarishlar olib kelardi umurtqa pog'onasida. Bu faqat yon tomonga qiyshayish emas, o'z o'q atrofida aylanib rotatsion xarakterdagi deformatsiyalar buning natijasida ko'krak qafasi, ko'ks oralig'i organlarida ikkilamchi o'zgarishlar olib kelib, bemorlar uncha ko'p yashalmasdi yoki bo'lmasa bir umrga majruh nogiron bo'lib qolardi. Hozir qancha shu yoshni olib tashlagandan u umurtqa tanasidagi yarim tanani olib tashlash natijasida va maxsus mini transpedikular fiksator bilan mahkamlash, korreksiyalash va stabilizatsiya natijasida bu bemorda butunlay bu kasallikdan forig bo'ldi. Hozir bemorning ahvoli qoniqarli, tegishli standartlar asosida muolajalar davom ettirilmoqda.